O'zbekistonda, СНГ da bo'lmagan proyekt. Endi har oy bitta Gentra yutib olishingiz mumkin ilmingiz, bilimingiz uchun va eng yaxshi loyiha egasiga tanlab olib, xalqni ko'z oldida 1 million dollargacha investitsiya beraman. Yoshlar aytyapti, bizlarga ilm bermayapsiz, imkoniyat bermayapsiz, ana sizlarga imkoniyat. Bundan ortiq qanaqa imkoniyat berish kerak, men bilmayman. И negativlar bo'lishi mumkin, ishonmaydiganlar. Men xalqni ko'zini oldida, hammani oldida bu narsani qilaman, shou qilib, hamma ko'radi. Har oy 1 million dollargacha biznesingiz uchun pul beraman. Bitta narsa aytaman. Rasuli Akram sollallohu alayhi vasallam aytadilar: agar kim nimaga qarab yaxshi niyat bilan intilsa, o'shanga erishadi. Shu paytgacha shuncha narsalarni, shuncha bizneslarimni, Allohga shukr, Alloh berdi, sababini qilib, mehnatni qilib, ilmni olib qildim. Agar siz ham xuddi shunday qilsangiz, mandan farqingiz yo'q, manda ham ikkita qo'l bor, ikkita oyoq bor. Bitta narsani biling, bizani ajdodlarimiz Xorazmiy, Buxoriy, biza ularga достойный bo'lishimiz kerak. Всё, ana sizga imkoniyat, foydalaning. Bu videoni maksimum весь O'zbekiston yoshlariga, hammaga tarqating. Bunaqa proyekt СНГ da bo'lgani yo'q. Sizlar uchun imkoniyat bu. Yeah, drinking dope turned me to a superhero. Yeah. تنها دغدغشم کنشه میشوره صورتم.